Bugungi kanalimiz mehmoni bu Dilmurodbek. Ular Avstraliyada 1 yil hayot kechirganlar. Avstraliyadagi o'qish va hayot haqida qisqacha gapirib berish uchun. Umidi ko'plar o'ylashicha, bu Avstraliya kengurular sakrab yuradigan joyda. Avstraliya qolgan davlatlarga juda ham o'xshamaydi. Hozir qayerga boraman, kimga murojaat qilaman va nima qilishim kerak o'zi? O'qiyotgan ingliz tiliga o'xshamaydi. Aksenti juda ham boshqacha. Ish qanaqa topasiz? Sizga beriladimi ish oldindan yoki sizga uy tayyorlab firibgarlar bo'ladi-da? To'g'ri. Ularga o'zini guvohnomalarini, litsenziyalarini hammasini ko'rsatadi. Pul qayerga nimaga ketayotganligini aytib o'tadi. Undan keyin borayotgan o'quvchilar Sidney yoki Melburnga boradi. Oliyman. Hamma beradigan bir xil savol, ish topa olamanmi, ish topa olaman va o'tgan masalan Avstraliyaga ketmoqchi bo'lganlar asosan yuqori qatlamdagi odamlar deb o'ylayman-da. Ya'ni pul bor odamlar. $15,000 ketadi. Kofe qilib yaxshi joyda ishlasangiz soat $20 to'laydi. Kofe ham tekin bo'ladi. Kofe hamma narsa tekin bo'ladi. Tajriba bo'lishi kerak. Bu degani kamida birovga tekin ishlab berishingiz kerak. O'tda borganingizdan keyin tekin ishlamaysiz. Sharoit ko'tarmaydi. Hamma pul topingiz keladi. Bugungi kanalimiz mehmoni bu Dilmurodbek. Ular Avstraliyada 1 yil hayot kechirganlar va u yerda o'zini yig'gan tajribasi haqida gapirib bermoqchilar. Assalomu alaykum Dilmurod. Assalomu alaykum Sarvar. Avvalambor taklif qilganingiz uchun juda ham xursand bo'ldim. Kelganingiz uchun rahmat. Ismim Dilmurod Nigmatov, Westminster Xalqaro universiteti Economics Finance fakulteti bitiruvchisiman, Sarvarga o'xshab. Va bugungi videoda sizlarga Avstraliyadagi o'qish va hayot haqida qisqacha gapirib berish uchun bu videoni tayyorlayapmiz. Umid qilamiz bu sizga foydali bo'ladi va o'zingizga kerakli bo'lgan informatsiyani o'zingiz qabul qilib olasiz. Dilmurod, sizga bo'lgan birinchi savolim, ya'ni Avstraliya bu nima? Bu qayerda joylashgan? Ko'plar bilmaydi, ko'plar o'ylashicha bu Avstraliya kengurular sakrab yuradigan joyda endi. Va bu u yerda nima qilsa bo'ladi? Qanaqa siz ketgansiz, nimalar qilgansiz? Ozgina qisqa ma'lumot berib o'tsangiz shu Avstraliya haqida. Men uchun Avstraliya butun boshli alohida bir dunyo deb bilaman. Alohida bir kontinent. O'zbekistondan promoi reys yo'q. Через Malayziya yoki Indoneziya orqali yoki Singapur orqali uchilinadi. Malayziyaga 8 soat, u yog'iga 7 soat charchoqli parvoz bo'ladi. Xo'p, Avstraliya qolgan davlatlarga juda ham o'xshamaydi. Sababi fasllar teskari u yoqda. Bizda qish bo'lganda u yoqda yoz, u yoqda yoz bo'lganda bizda qish. Bu birinchidan, bizdan 5 soat oldinda. Shu narsalar bo'yicha Avstraliya umuman bizga o'xshamaydi. Xo'p, tili ingliz tili, lekin sizlar o'qiyotgan ingliz tiliga o'xshamaydi. Aksenti juda ham boshqacha. Agar biror bir inson ingliz tilini kuchli deb borsa ham baribir tushunib yetadi, o'tda inglizchasi boshqachaligini. Men ketayotganimda IELTS'im 7 bo'lgan, borganimda lekin 3 oy vaqt ketgan, ularni aksentiga adaptatsiya qilish uchun-da. Xo'p, Avstraliyaga ketish bo'yicha gapiradigan bo'lsak, o'zingizlar harakat qilishinglar bu juda ham qiyin deb o'ylayman. O'shaning uchun Toshkentdagi o'qishga yuboradigan konsalting firmalarga ulardan so'rash kerak, murojaat qilish kerak. Mana qarang, mana hozir men oddiy talabaman-da, O'zbekiston o'qishida o'qiyman va mana yozgi ta'tilda yoki boshqa vaqtlarda o'qishni bitiribman, o'sha Avstraliyaga ketmoqchiman. Men nima qilishim kerak? Mana hech nimani bilmayman. IELTS'im mayli bor deylik, IELTS'im bor. Agar kerak bo'lsa bu narsa, hozir qayerga boraman, kimga murojaat qilaman va nima qilishim kerak o'zi? Iloji bo'lsa IELTS kamida 5,5 yoki 6 bo'lishi kerak. Ko'pincha 6 so'rashadi. Va Toshkentdagi EduAction va Tagus degan consulting firmalar bor. Shu ikkita firmani bilaman. Men o'zim EduActiondan ketganman. EduAction yordam bergan. Va Avstraliyada Tagusdan borgan bolalarni ko'rganman. Mana shu ikkita firma aytmoqchi bo'lganim ishonchli, chunki bolalar yuborib ko'rishgan. Opit bor, tajriba viza chiqishi bo'yicha ham ancha kuchli tajribaligi bor. Shuning uchun shu ikkita firmaga aloqaga chiqishligini tavsiya qilgan bo'lardim. Xo'p, mana Avstraliyaga bordingiz, to'g'rimi? U yerda siz birinchi nima qilasiz? Ish qanaqa topasiz? Sizga beriladimi ish oldindan yoki sizga uy tayyor qilib qo'yadimi? Yashash joyingiz, ish joyingiz, qanaqa mana shu narsalar bo'ladi? Va ota-onalar uchun ham ozgina informatsiya berib o'tsangiz, masalan, ko'p ota-onalar so'raydi-da mendan, Sarvar, qanaqa qilib masalan o'g'limni Amerikaga yuborishim mumkin yoki qanaqa qilib men o'sha o'g'limni bu yil jo'natsammi, yo'qmi, nima qilishim kerak? Ota-onalar bilmaydi, chunki ular uchun bu narsa qorong'ida va ular ota-onalar eng muhimi ular pul beradi-da.
eng katta finansiy nimani ular qoplab beradi. Ular shuning uchun o'ylaydi, men o'g'lim endi yoshlarni bilasiz, yoshlar juda qiziqqon bo'ladi. Men Avstraliyaga ketsa kimdir birdaniga $5000 olib borib berishi mumkin, kimdirga $10,000 olib borib berishi mumkin, kimdir chiqib aytishi mumkin, mana sen borib masalan olib borib men sana 100% garantiya beraman viza olishingga deb endi firibgarlar ham bo'ladi-da. To'g'ri. Ularga ham ozgina maslahat berib o'tirsiz. Ota-onalar va qarshi ish jarayoni qanaqa bo'ladi, shunga o'xshagan. O'sha avvalambor aytib o'tgandek ishonchdan o'tgan, mana borib ko'rganlar maslahat berayotgan o'sha tagus bo'ladimi yoki o'sha education bo'ladimi, birinchi o'chirda shularga borish kerak. Ular o'zini guvohnomalarini, litsenziyalarini hammasini ko'rsatadi, pul qayerga nimaga ketayotganligini aytib o'tadi. Undan keyin to'lov qilish kerak deb o'ylayman. Xo'p, endi Avstraliyadan borishingiz уже aniq bo'ldi, o'sha bilet olasiz, o'tdan uy qarash. Mana bu agentstvalarning o'zligi yuborgan o'quvchilarning kontaktlarini berishadi. Sochman o'rtog'im bor edi, o'rtog'im kutib olgan. Va so'rasangiz o'zbek bolalarning ham kontaktini berishadi. Asosan O'zbekistondan borayotgan o'quvchilar Sidney yoki Melburnga boradi. Nima uchun? Bu katta shaharlar, u yerda ish topish ancha osonroq, yashashga ham qulayliklar ko'proq. Qolgan joylar misol uchun Adelaide, Perth degan shaharlar bor, yo'lga nisbatan kam deb o'ylayman. Talab. Bo'ldi, tushunaman. Xo'p, endi o'tga yashashga ketayotgan paytingiz iloji bo'lsa o'sha odamlarga aloqaga chiqing. Ular qo'ldan kelgancha maslahat beradi. Ko'pincha o'zim ham yashagan paytim yon atrofda uylar topish quluvchi oson bo'lib qoladi o'tga bolalarga, tanish bilishi bo'ladi. Kelayotgan bolalarga uy topish yoki qanchadir muddat ularning uyda yashab turishiga o'zbek yordam beradi boshida. Mana shu eng yaxshi yo'l deb o'ylayman. Agar yo'q unaqa narsa xohlamayman desa, gumtree.com.au degan o'zini anaqasi bor, Gumtree degan sayti. O'shandan topiladi yoki o'sha internet hozir rivojlanib ketgan booking.com bor, Airbnb'lar borib turib yoki hostelga boradi, boshida azinchi turib, keyin kvartira topib arendaga chiqib ketadi. Mana shu uy topishga. Xo'p, eng kerakli masala ko'pchilik so'raydigan ish topa olmayman. Hamma beradigan bir xil savol, ish topa olmayman va ish narxi qanaqa? O'tda agar ham legalni ishlash bo'lsa, o'quvchilarga 4 hafta uchun 40 soat vaqt beriladi ishlashga. Bu degani 4 hafta ichida o'zing opredilib qol, qaysi paytda 40 soat ishlab olasan degan narsada. Bu anaqa qonuniy jihatdan. O'zimni tajribamdan aytaman, ko'p ishlasangiz bo'ladi. Ishlashga unaqa cheklov menejerlar qo'ymaydi. Bu faqat borishingiz bilan TFN degan narsa olasiz. Amerikada bu boshqacha tax file number. Social security. Social security Avstraliyada bu TFN, shu tax file number olasiz, o'sha bilan ishga kirishni boshlaysiz. O'sha nimani numberni olish qiyinmi sizlarda? Avstraliyada? Yo'q, qiyin emas. Masalan, Amerikada amerikanlar o'zi 1 yil, 2 yil kutib oladi bu narsani. Bizda work and traveldan borganlar masalan qisqa muddatda 3 oyda ichida birinchi oyda o'zi olib bo'lgan bo'ladi-da. U mana shu teng huquq beradi. Amerikalik qanaqa ishda ishlasa, biz ham borib shu ishda ishlay olamiz. Mana shu narsa bo'lsa-da. Bir hafta vaqt ketadi menimcha. Borgan kuningizni to'ldirasiz onlayn. Bo'ldi, bitta как-то mailda keladi nomeringiz, o'sha nomeringizni hisob qolasiz. O'sha nomerga karta ochasiz, hamma narsa o'sha nomerdan ishga kirasiz. TFN number bo'ladi. Oson ekan-da. Juda oson, ha. TFN number oldingiz, yo'q endi o'sha birinchi maslahatim hamma o'zi bilan o'tkaga ishga kirmoqchi bo'lsa, borib hamma baribir o'zbek bolalar ishlaymiz deydi. Kuchli CV olib olishingiz kerak. O'tda shunchaki rezyume. O'tda misol uchun borib Appalachidanman yoki mana bu narsa uncha o'xshamaydi. Hamma baribir CV xohlaydi, intervyu degan narsalar bo'ladi. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. O'tga misol uchun Avstraliyaga ketmoqchi bo'lganlar asosan yuqori qatlamdagi odamlar deb o'ylayman-da, ya'ni puli bor odamlar. Hozirgi paytda menimcha ketish 15 mingdan arzon ketmaydi xarajat. Agar Avstraliyaga bitta semestrni to'lab turib, o'qishga borib joylashib olgunizcha $15,000 ketadi. Endi $15,000 bor bo'lgan odam oldin ishlagan joylar kamida ofisni ishlar bo'ladi yoki qanaqa ko'p ishda ishlamagan bo'ladi. Ofisdan bo'lmagan bo'lishi ham mumkin-da. Qarash qilmagan bo'ladi. Mana shu narsa juda qiyin bo'ladi. Misol uchun menda ham xuddi shunaqa. Adaptatsiya. Toshkentda katta bo'lganman. Toshkentda unaqa ishlab ko'rmaganman. Boshqacha ishlarda ishlaganman. Podga borganingizda ofisni rabotalarga yoki bir qanaqa yaxshi ishlarga sizga keling joy bor tutib olishmaydi. Asosan endi boshlaydigan ishingiz oddiy ishlar bo'ladi. Oddiy ish ham experience so'raydi, tajribasi ish olmaydi. Qanchadir muddat bo'lsa ham ishlash kerak. Menda eng boshida qiynalgan narsa hech qanaqa joyda unaqa ishlab ko'rmaganman. Tajribam yo'q. Hammasi tajriba so'raydi. Misol uchun boshida keyin o'ylaysiz CV-ga rezyumega nima yozsam ekan debdi. Ofitsiant bo'lganman deb yozsanglar bo'ladi boshqa narsa, lekin u ham agar tajribangiz bo'lmagan bo'lsa, ular ham tez bilib qoladi bu narsani.
O'shaning uchun maslahatim, ras уже Avstraliyaga ketishni qaror qildinglar, u yerda borib ishlamoqchisizlar, pul qilmoqchisizlar, birinchi o'chirda O'zbekistonda buni yasab olinglar, ya'ni fundamentni bu yerda qurib olinglar. Bu yerda ko'p sohalarni tez o'rganib olsangiz bo'ladi. Oddiy misol barista deydi, kofe qiladigan odam juda zo'r pul topadi u yerda. Soatiga $20 to'laydi. $20. Misol uchun qora ishlagandan ko'ra kofe qilib yaxshi joyda ishlasangiz soatiga $20 to'laydi. Kofe ham tekin bo'ladi. Kofe hamma narsa tekin bo'ladi. Lekin uni sertifikati bo'lishi kerak. O'ta sertifikatini o'qiysiz va tajriba bo'lishi kerak. Bu degani kamida bir oyga tekin ishlab berishingiz kerak. U yerda borganingizdan keyin tekin ishlamaysiz. Sharoit ko'tarmaydi. Hamma pul topgisi keladi. Ishqilib bu narsaga erishish juda qiyin bo'ladi. Dilemma bo'lar ekanda. Bir tomondan pul topishingiz kerak, bir tomondan ish yo'q. Yo'q, tajribangiz yo'q. Xohish bor, lekin pul topishga ishlolmaysiz, oddiy ishlaysiz. Bir xilda training provided bo'ladi, ya'ni qanaqa ishni boshlab ketishni o'rgatadi, bir xillar o'rgatmaydi. O'rgatmaydigan juda ko'p. Hammaga tasavvur qiling, sizga 10 ta rezyume kelyapti, 9 tasi bu sohada tajribasi bor, experience odamlarda, bittasida yo'q. Bu bittasiga qarab ham o'tirmaydi, 9 tasi borini oladi. Kuchli bitta maslahat menga shaxsan aloqaga chiqadiganlarga bu narsani aytaveraman har safar. Xo'p, misol uchun mana shunaqa bir noqul ofitsiantlikmi yoki oshpazlikmi, oshpazlikdan ko'p pul topsa bo'ladi. Soatiga $30 ga ishlaydi Avstraliyada oshpazlikga. Balki undan ham tepa. Mana shu narsalarni bu Toshkentda qaysidir restoranga yoki ishga kirsangiz bo'ladi, tanish bilish bor, baribir kirish osonroq. Oka chet elga ketmoqchidan biroq tekinga ishlab beraman desa, hamma oladi. O'sha paytda rasmga olish kerak, videoga olish kerak, portfolio yasash kerak. Qog'ozni oladi, olib tashlab yuborish ham mumkin, o'qimasligi ham mumkin. Shunda menejer yoniga kirib turib, telefonda mana shu ishda ishlaganman, men tajribam bilan qilib ko'rganman. Mana bunaqa bo'lar ekanda. Ko'p IT kompaniyalar hozirda masalan kimdir programmist bo'lib turib, katta kompaniyaga ishga kiraman desa, ulardan prosta qancha tilni bilasan deb so'ramaydi-da. Portfoliyosini ko'raydi. Ya'ni bu GitHub degan saytlar bor. Ularga kirsangiz, u odamning profili bo'ladi. Profil qancha u yerda qancha til ko'rsatgan, qancha kurs tugatganligi birdaniga ko'rsatib turadi. O'shanga qarab odamlar rezyume yuboradi. Ya'ni bu isbotda siz mana shu narsani qilishni bilasiz, qilgansiz va bu narsa уже sistemada bor degani-da. Bu shunga o'xshaydigan narsa so'ralar ekan-da sizlarda. Xohlagan rezyume misol uchun hamma yosh o'quvchilar o'qigan borgan hamma aldashi mumkin. Rezyumeda xohlagan narsa yozasiz, hech kim tekshira olmaydi. Hech kim bilmaydi u narsani. Intervyu o'qiganda ham ha qilganman deyaveradi, lekin ishlaganda bilinadi. Shuning uchun ular ham charchab ketgan. Hammani chaqirmaydi. Shuning uchun qilgan ishini ko'rsatadigan odam tez ish topib ketadi deb o'ylayman. O'shaning uchun agar o'tga borib, boshidan 1-2 oy vaqtim ketmasin, borishim bilan ishlashni boshlayman, pul topaman degan odam qo'ldan keladigan ishni Toshkentda bazasini qurib olgan bo'lsan, o'tga borgan davom ettirasan. Eng zo'r yo'li shu. Bo'ldi. Endi O'zbekda eng qiziq savoli, ya'ni bu qancha pul topsa bo'ladi, qancha pul ketadi? Ko'plar mana aytadi, qanaqa qilib Avstraliyaga ketish mumkin? Oddiygina samolyotga minib uchib ketadi odam. Boshqa yo'li yo'q. Peshkom borish yo'li yo'q, mashinada borish yo'li yo'q, chunki ostrovda joylashganda. Sizga kelsak, mana siz o'zingizni tajribangizga kelib chiqib qancha xarajat ketgan ketishingizda? Qachon ketgansiz? Qancha muddatga ketgansiz? Eshitishimcha 1 yil muddatga Avstraliyaga ishlashga borgansiz-da. Xo'p. Westminster birinchi kursni bitirgandan keyin dilemma bo'lgan. Work and Travelga boraymikan yoki chet elga aylanaymikan degan narsa. Men Avstraliyada o'rtog'im bor edi. Londonda yashab ko'rgandan keyin chet el hayoti yoqdi-da. Faqat Londonda pul topib bo'lmasa ekan dedim. O'shanda Avstraliyada pul topsa bo'ladi dedi. Avstraliyaga dedi. Qo'ldan kelgancha support qilaman, yordam beraman dedi. Shuning uchun Amerikaga o'sha kechda qolgan edim, Work and Travelda hammasi o'tib ketgan edi. Avstraliyaga dokumentatsiyani boshladim, educationga bordim. Qachon boshladingiz? Qaysi oyda? May oyida boshladim. Kech boshlabsiz. 2017-yili may oyida, chunki o'qishni bitirgan bo'lishingiz kerak edi. Men CFS bitirgandan keyin boshlaganman harakatni. Birinchi kursni bitirib turib boshlaganman 2017-yili. Keyin oradan vaqt o'tgan, invoice puldan to'lash, hammasi vaqt o'tgandan keyin u paytda medical check-upga Almataga, Qozog'istonga chiqib kelish kerak edi. Hozir o'zimizda bor. O'zimizda o'tsa bo'ladi. Men o'sha payt keyin medical check-up qiladi. Qon topshirasiz, chest sog'lom Almataga borib medical check-updan o'tib kelganman. U ham pul, hammasi rasxod. Qaytib kelgandan keyin 28 kundan keyin menga viza chiqqan va 28-iyul kuni men uchib ketganman. Demak, siz Avstraliyaga kech borganingiz sifat
1 yilga qolishga qaror qilgansiz. O'zi Westminsterdan akademik olganman. Bir yil. Westminsterdan akademik olganman. Ketishdan oldin olgansizmi? Ha, ketishdan oldin olganman. Уже plan bo'lgan. Plan bo'lgan. Plan bo'lgan. Akademik olganman. И Avstraliyaga ketdim. Расход. O'sha paytda konvertatsiya degan narsa bor edi. Ya'ni davlat narxida to'lasangiz bo'lardi. Juda qiyin, lekin to'laganman. O'shani hisobiga menga 12 mingdan 14 ming atrofida pul ketgan ketishimga. Shunaqa bilan aytib olganman. Bitta reys yo'q. Malayziyadan keyin Melbourne, Avstraliya. Men Melbourne shahrida yashaganman, Avstraliyani. Shu 28-yillarda ketgan bo'lsam, shu bilan 2018-yil 9-sentyabr kuni Westminsterga ulgurganman. Chunki ertasi kuni o'sha closing date bo'ladi-da, hamma narsaga pullarni to'lashga. Shu bilan 2018-yilda qaytib kelganman. Overall shunda 1 yil yo'qolishdi, 2 oy bo'ladimi shunaqa. Yashab ko'rganman. Hozir ko'plarda birdan kommentariyada savol chiqadi. Ya'ni men 12 ming dollarga ketishga qatdan olishim mumkin, 10 ming dollarga qatdan olishim mumkin, tog'am berib turadimi yoki bank berib turadimi yoki jiyanim berib turadimi? Ko'p savollar mana shunaqa o'xshash savol beriladi. Uni javobi bir xilda, qarz olinadi. Qarz olganingizdan keyin siz o'tga borganingizdan keyin oyma-oy birdaniga to'lab boraverasiz uyga yuborib. Chunki bankdan olsangiz protsenti bor, protsenti yuqori bo'lib ketadi va sizga hech kim. Intervyuni davomi tez orada.